tikkalagan kun. Bugun uyda o'tirib ne vaqtdan beri eslagan, davrlarni tarixini varaqlagan, o'tib ketgan kimsalarni tikkalagan, inson hayotini davraga tashlagan, mehribon azizlarni yuz ko'rishga chorlagan mo'tabar aziz kundir. İnsanlar tarixini varaqlar ekanmiz. Bu dargohda olimlar, bu dargohda haqiqiy insonlar, bu dargohda mehrigiyon onalar, Shirinsuxon bekalar, Shirinsuxon davrani yoritgan mehribon aziz farzandlar to'plangan. O'zganim tarixini varaqlagan haqiqiy insonlar to'plangan. Davralarga tushib mehribonlarni eslaydigan otaxonlar to'plangan. Go'zal ko'zlarini tikkalab, bir-biriga qarashib, o'tgan davrni eslab yig'lashgacha borgan onalar to'plangan. Shu davrni to'plab eslayman degan mo'tabar aziz qizimiz Matliboxonga shu yerda o'tirgan har bir insondan shaxsan 53-yilda qariyb 45 yil ilgari shu maktabda o'qigan o'quvchi sifatida bosh egib ta'zim qilishga ruxsat etasizlar. Chunki o'ylab bir qaraylik. Davraga bir qarang. Davraga qarasangiz, insonlari insoni, mehribonlarni mehriboni, shaharni qaddi qomatini tiklab turgan azizlar to'plangan. Faqatgina bizi diyorimizda emas, O'zbekiston diyori, qo'shni mamlakatlar diyoridan kelgan aziz ko'zli, aziz giyohli, mehribon shaharimizni ko'rkini ko'tarib turgan Andijon viloyatining aziz farzandlari ham kelib turibdi. Shuning uchun o'zganlik ona sifatida hammangizga xush kelibsiz deb aytishga ruxsat etasizlar. Aziz qizim, onalar qalbini o'yg'atdingiz. Mehribonim, o'tganlarni eslatdingiz. Mehribonim, bugun sen yana ham qayta tiklandin deb yana davrani tikladingiz. Sizga ta'zim aylayin. Sizga qaddi qomatingizga hamma vaqt gullar bitsin deb tilayin. Onalik qalbim bilan qalbingizga gullar bo'layin. Yozilgan dasturxon singari mehribonlik qilayin. Aziz dugonajonlar, xush kelibsiz. Singiljonlar, xush kelibsiz. Davrani to'lg'azgan otaxonlar, xush kelibsiz. Bag'ri kavob onalarimiz, bag'ri guldor qizlarimiz, xush kelibsiz. Hamma vaqt eslab turinglar. Bizga o'xshab qariganni eslaganlar duo fotihalar bilan o'sadi. Duo bor joyda elimiz ham bor. Eskilarni aytgandek, duo bilan el ko'karar, duo bilan yer ko'kar degandek, bugun duo olyapsiz Matliboxon. O'ning, o'sing, ko'karing. Hamma vaqt baxt to'la hamroh bo'lsin. Yuzingizdan tabassum arimasin. Keksalarni shunday eslagan ekansiz, Tangri Alloh sizni ham eslasin. Ming bor sizlarga ta'zim qilamiz. Bizni eslab shu yerga to'plaganinglar uchun kattadan katta rahmatlar aytaman. Sizga yana ta'zimlar qilaman.